Xo'rozim, xo'rozim. Nima gap? Sovchilikka keluvdim. Xo'p, молодец. Erkak kishi dadil gapirish kerak-da. Nima ish qilasiz, nimaga qiziqasiz? Endi men qiziqadiganimni aytsam, Voy, o'zini bedanaka loyi. Va dirijorlik qilaman sen bilan hozir. U og'zingni olma, to'xta. Bitta o'zimiznikidan bo'lsin. Voy, o'zimni bedanam ovozlaringga. Hayron bo'lmang. Katta kuyovim bedanaga qiziqadi. Ha, erkak kishi bedanaga qiziqadi-da. Bedana, мужик. A shuning uchun ham yaxshi ko'rib, "Ey, olingan qizimni" deb olganman. Mua, kuyovim. Xo'p, endi men kasbimni aytadigan bo'lsam, Chim chim chim, hovuzga чужой kaptar keldi. Voy iflos, bir haftadan beri usholmay turdim. Bih bih bih. Borish ushlab kelish. E, bu qanotlarini setra qiluvdimi? Uchib ketdi ya. Hayron bo'lmang. O'rtanchi kuyovim, kaptarchi. Buh buh buh. Buh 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 deb eshikdan kirib kelgan. "Ya olingan o'rtanchi qizimni" deganman. Kaptar vop bo'lsa mana shunaqa bo'lsin-da, ye. Yurmaydi-yu, to'g'rimi? Endi men aytadigan bo'lsam, Olapar. Kuching ko'payib ketdimi? Bugun o'yin bor, yonamiz. Kenja kuyov. Vo vo vo. Vo vo vo. Mahallada bitta olaparashini iti. Любой nima. Bitta g'ajiydi, yutaveradi. Bitta g'ajiydi, yutaveradi. Молодец. Endi to'g'risini aytadigan bo'lsam, men PUBG ga qiziqaman, dada. PUBGchiman men. Ha, PUBGchimisiz? Voy iflos, ash paytda chimchiqqa bo'lsa ham qiziqib qo'ymagan ekanman-da. Xo'rozim, xo'rozim, xo'rozim.